xayrli kech aziz do'stlar uh, albatta bugungi qilayotgan jonli yoyinimni sababi shuki man ikki ming yigirma birinchi yil dekabr oyidan bugunga qadar manga bo'lnayotgan bosimlar haqida gapirganim yo'q buni gapirishga majbur qilgan holat bugungi mani yigirma ikkinchi va yigirma uchinchi mart kunlari navoiy shahrida bo'lib o'tadigan konsert qatnashishimga e, bu hukumat tomonidan qarshilik qilingani sabab bo'ldi va mani murojaatim prezident mirziyoyevga prezident mirziyoyev albatta sizni bu davlatni diktatura rejimida boshqaruvingiz bu xalq va bu davlat uchun juda judayam katta tahlikali siyosatligiga qarshi chiqqan siyosiy faollarga sizning qo'l ostingizdagi kuch ishlatar tizilmalari mutlaqo ayovsiz harakat qilib kelishyapti yaxshiki internet bor bu axborot sistemalari hozirgi kunda karimov davridan ko'ra yaxshi rivojlangani uchun hozircha jimmiz bilmayman yana nima kutadi bizani mayli olloh xayrli qilsin zotan bu yo'lga biza kafanimizni olib chiqqanmiz deb aytganmiz lekin sizga murojaatim shuki prezident mirziyoyev bu qo'l ostingizda ishlaydigan kuch ishlatar tizilmalarga siz etishingiz kerak biza agar ular tushunmasa biza bu haq huquqlarimiz, siyosiy ambitsiyalarimiz masalan men o'zim prezident bo'lish istagim borligi va hozirgacha yuritilgan noto'g'ri siyosatni to'g'rilashi va xalqqa alloh xizmat qilishlik bayonotimni ochiqchasiga bergan inson bunga haqliman va bugunga qadar mani siyosiy faoliyatimda sizni qo'l ostingizdagi kuch ishlatar tizilmalardan har xil bosimlar bo'lyapti qarindosh urug'larimga tahdidlar farzandlarimga masalan jismoniy va joniga jonini ortish canı masalalari bu narsalar hammasi yozishganmiz va hammasi yozilib turibdi kerak bo'lsa kerak joyda ko'rsatish mumkin man saylovdan keyin asosan bu tahdidlar haqida gapirganim yo'q chunki o'zingni davlatingda bo'layotgan noto'g'ri siyosatni gapirib chiqaverishlig ham man unaqa tartibsizlikka va tartibsiz insonlarga birovni mehnati bilan yillar davomida topgan mol mulkiga birovlarni qo'llari bilan tajovuz qiladigan insonlarga yo bo'lmasam oilangga tahdid qiladiganlar bilan tenglashib talashib yurmayman zotan man prezident bo'lish istagidagi siyosatchiman o'shai uchun sizga aytmoqchiligim davlat bunaqa yo'naltirilmaydi davlat sizni yuritayotgan siyosatingiz noto'g'ri bo'lganini to'g'ridan to'g'ri aytgan siyosiy faollarga yomonlik bilan yo'naltirilmaydi ular bilan do'stlashib bu davlatni agar rivojlantirish niyatingiz bo'lsa ular bilan do'stlashib harakat qilishinglar kerak chunki diktatura rejimida boshqargan har bitta davlat rahbarlarini oxirini ko'rganmiz va o'zinglarni ham bu yo'lga olib bormanglar hozir vaqti borki buni to'g'irlash kerak alloh kifoya qilsin bizga alloh xayrli qilsin albatta bu ishlarni bunaqa faqat yomonlik bilan yo'naltirib hech qachon bir taraqqiyotga ega bo'lmaydi mani aytmoqchiligim shuki bu qo'lingizni ostidagi hozir sizni maqomingiz ulug' qo'lingizni ostidagi kuch ishlatar tizilmalariniz yo boshqa korxonalarni hammasini tartibga solish kerak biza bu yo'ldan baribir qaytmaymiz to'g'ri hozir sokin harakat qilyapmiz chunki saylovgacha vaqt ko'p ilojimiz yo'q chunki sizni da boshqarayotgan davlatingizdagi yuritilgan siyosat bizga nisbatan tahlikali bo'lgani uchun majburmiz sokin harakat qilish, chunki keyingi saylovgacha deb borishimiz kerak buni mutlaqo yashirmayman o'shaning uchun sizdan men talab qilaman bizani faoliyatimizga bizani konsert dasturlarimizni to'xtatishga uy joylarimizni olib qo'yishga mana yaqinda urganch shahrida man remont qilib endi ko'chib o'tayotgan paytimda sizni o'sha şey korxonalaringiz kuch ishlatar tizilmalarmi man bilmayman dxxmi ichki ishlarmi mani uyimni manga sotgan quruvchi bolalarni qo'li bilan tortib olishdi uni mutlaqo menga şey o'sha bobur degan bolani o'zi ham aytdi chunki o'sha uyi şey olmasalaring boshqa qurgan o'n beshta uylaringni olib qo'yamiz degan gaplarni eshitdi işte. albatta bu gaplarni noto'g'ri o'ylab topdi deb manga nisbatan harakatlar bo'lishi mumkin olloh bor man hayotda yolg'on gapirmayman va man bu yo'lga xalqni foydasi uchun chiqqan manga kerak emas zotan man hayotda shu kungacha yomon yashamaganman bundan keyin ham inshaalloh qismat qilganini ko'raveramiz o'shaning uchun bunaqa bosqinlar bilan bu davlat yo'naltirilmaydi bu davlatni de refor, refor, reformalari unaqa bo'lmaydi mutlaqo noto'g'ri siyosat yurityapsiz bizani sizga hech qanaqa bir dushmanligimiz yo'q shaxsiyatingizga ham shaxsiy hayotingizga ham lekin ishingizni to'g'ri qiling to'g'ri qilolmaysizmi bering bizaga biz qilaylik chunki biza bu ishni qila olamiz bilamiz bilmaganimizda bu yo'lga chiqmasdi bu ishni qila olishimizni isbotlaydigan narsa shuki biza adolatlimiz hali siz aytadigan adolatni biza bilamiz lekin siz adolatli siyosat olib borayotganingiz yo'q o'shaning uchun man bir o'zbek vatandoshi sifatida sizdan bizani faoliyatimizga xalaqit qilmasligini talab qilardim bunga haqqim bor chunki man hech qanaqa noqonuniy harakat qilayotganim yo'q man bu davlatga qoyillik qilayotganim yo'q yo mana bu xalqni haqini yeyotganim yo'q faqatki faqat xalqni ro'shnolikka chiqishi va davlat taraqqiyoti tarafdoriman o'shanin uchun bu kuch ishlatar tizilmalarga yana bir marta aytaman bizani konsert faoliyatlarimizga aralashib bizani mol mulklarimizga chegara qo'yib yana bir balolarni o'ylab topib halig masalan bu haqiqat partiyasini a'zolarini ham mana noqonuniy qamab qo'yishdi yetmish besh yoshli ayolga kuchi yetyapti bularni ya'ni bu qo'rqoqlik bir san'atkordan chiqqan yo bo'lmasam bir domilla professordan chiqqan siyosiy faol va uning guruhlari uchun bunaqa harakatlarni qilish bu qo'rqoqlik zotan hukumat qo'rqoqligini ukraina bilan russiya orasida bo'layotgan hozirgi kundagi holatlarda o'zini neytralligini bildirgan holda isbotlashdi zot siyosatda neytral bo'lish bu qo'rqoqlik ya'ni ya'ni bizani hukumat o'zini qo'rqoqligini isbotladi bu gap bilan bu mani gapim emas bu professional politsologlarni gapi o'shaning uchun manga xalaqit qilmasliginglarni sizlardan talab qilaman bunga haqqim bor man jinoyatchi emasman man sizlarga xalaqit Ma qilayotganim yo'q mayli olloh qismat qilguncha o'zinglarni noto'g'ri siyosatinglarni qilish kunigacha qilinglar lekin to'g'ri siyosat qilmoqchi bo'lganlarga va sizlarga qarshi bo'lgan halol insonlarga unaqa qarshiliklar qilmanglar bizani sizlarga zotan yomonligimiz yo'q agarki tegsa foydamiz tegadi ichki ishlar tuzilmalari man o'sha yozda qattiq bosimlarni ostida qolganimda besh olti marta bordim to'rt besh soatlab ichki ishlar xodimlari sizlar bilan ham suhbatlashdim van sizlarga o'sha yerda yerdaham aytganman man siyosatdan qaytmayman deganman sizlar aytdinglar bo'ldi aka o'zingiz bilasiz qilavering siyosatingizni faqat shu erk partiyasi bilan bo'lmaydi dedinglar man bo'ldi mayli dedim agar erk partiyasi bilan bo'lishim dedim davlatga to'g'ri kelmasa dedim man boshqa ham harakat dedim zotan mani niyatim olloh biladi va bu yo'lda harakat qilishim uchun man qaysidir partiyaga a'zo bo'lishim shart emas man bitta o'zim ham harakat qilaveraman orqamda zotan olloh bor va uni qudrati yetadi menga mayli er hattoki erk partiyasidan manga er partiyasini liderligini taklif qilganda ham ichki ishlar boshqarmasida shahar ichki ishlar boshqarmasida er partiyasidan mayli chiqib ketaman degan bergan so'zim uchun qabul qilmadim zotan er demokratik partiyasi masalan men fuqaror tan olgan bittayu bitta partiya o'zbekistonni halol partiyasi o'sha partiya deb bilaman afsuski manga u partiyada lider bo'lishlik sharafi nasib qilmadi chunki o'zbekistonni ichida bo'lganim uchun man bu ichki ishlar xodimlariga so'z berganim uchun bu narsani qabul qilmadim zotan ichki ishlarda bo'lgan kelishuv hech narsaga arzimas ekan chunki man baribir ochiqchasiga ichki ishlarda siyosiy faoliyatim davom etadi degan gapim o'zi mayli deb turib hozirgi kungacha qanchadan qancha manga zarar berishdi jahon hamjamiyatiga murojaatim shuki bu mamlakatda yuritilayotgan yolg'ondan demokratiya deb ko'rsatilayotgan holatlarga ishonmanglar bu davlatga qarz bermanglar chunki bu qarzlarni bizani xalqimiz to'lab chiqaolmaydi u qarzlarni to'lab chiqish uchun manga o'xshagan odil inson prezident bo'lishi kerak bu davlatga o'shaning uchun yaxshilab tekshirib manga o'xshagan muxolif siyosatchilarga haqiqatda ham demokratik tarzda aloqa qilinyaptimi yo diktatura holda zo'ravonlik qilinyoptimi bu narsani hammasini tekshirishinglar shart sizlarmi zotan amaldagi prezident qirq milliard pulni qayerga ketganini o'zi ochivdan ochiq aytib qo'ydi unaqa maqomdagi inson unaqa katta summani unaqa narsaga ketish haqida fikr bildirishni o'zi bir halii tushunmovchilik ya'ni man tushunmayman siyosiy maydonda bunaqa o'yin o'ynalmaydi ya'ni bu bosimlarni to'xtatish kerak ya'ni bunaqa kecha chiqib man ukrainani xalqini qilgan mardligini ukrainani prezidentini qilgan mardligini xalqiga motivatsiya bera olganidan ta'sirlanib man ham prezident bo'lsam xalqimizni bir tanu bir jon bo'la qilishda xizmat qilaman shunaqa prezident bo'laman shunaqa motivatsiya beradigan siyosiy kuchga va yetkiga ega bo'lgan prezident bo'laman degan gapimdan chiqib kelgan holda man qonuniy haqqim bor bunaqa deyishga mani konsertimga qarshilik qilib o'tiribdizlar uni navoiydagi tashkilotchilar bizga yetkazdi soat to'qqizda chaqirilgan ular va mani konsertim man qilingan sog' bo'linglar birinchi fevraldan beshinchi fevralga qadar bo'lishi kerak bo'lgan konsertni ham o'sha davron qobulov tashkillashtirgan konsertni ham hokimiyat ilgarisiga va'da berib keyin mani siyosiy fikrlarim yoqmagani uchun man qilishdi zota unga ham ancha muncha harakat qilingan edi o'shaning uchun unaqa nohaq xalqimizga zarar tegadigan siyosat yuritmanglar qo'linglardan kelsa qilinglar bo'lmasa qo'yinglar buni biz qilamiz sizlar qilolmaysizlar zotan qila olmasliginglarni o'ttiz yilda ko'rsatdinglar